Assalomu alaykum akalar. Bugun mana 2026-yil 23-yanvar Taxta bozorga kelganmiz. Sizlarga OSB, panel, DB qog'oz, DSP mahsulotlarimizni narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz akalar. Mana bu OSBimiz qalinligi, размер i 1.20 ga 2,5, qalinligi 0.9. Narxi 130 ming so'mdan. Ichkarida mana 0.3, 0.4 panellarimiz bor, 65 mingdan 85 minggacha. Mana bu OSBimiz, xo'p, qalinligi 1.2 lik, narxi 200 ming so'm. DB qog'ozlarimiz 65 mingdan 75 minggacha. Mana bu tomonda 5 kvadratli, 6 kvadratli disklarimiz bor. Tevadagi 5 kvadratli, pastdagi 6 kvadratligi narxi 240 mingdan 280 minggacha. Bu panellarimiz qalinligi 1.2, 1.5 panellarimiz ham kelgan. Narxlari, xo'p, 220 mingdan 280 minggacha. Akalar, bu bo'lsa o'zimizni gipsagardon dekorplaslarimiz. Kelaverasizlar akalar. Dekorplaslarimiz 28 mingdan 35 minggacha. Gipsagardonlarimiz 35 mingdan 54 minggacha. Reykalari bor undan tashqari akalar. Maqshurubgacha bor, gullari, xudo xohlasa, mana nakanashin universallari. Manzilimiz Kamina Taxta bozori. Pastga raqamlar qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar akalar. Mebellar xudo xohlasa bor dekorplaslarimizda. Kimga zarar bo'lsa kelaverasizlar akalar.